Rajab oyida ikkita ulug' kecha bor. Ulug' fazilatli kunlardan ikkitasini kitoblarimizda zikr qilishgan. Shulardan birinchisi Rag'oyib kechasi, Rajab oyini birinchi jumasi. Ya'ni bu Rag'oyib kechasida nima bo'lgan? Rag'oyib kechasini tarixi nimadan iborat? Rag'oyib kechasida Hazrati Omina onamiz oxiri zamon payg'ambari, jami payg'ambarlarni hatmi kunandasi payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga homila topgan kechalari Rajab oyini birinchi juma kechalari ekan. Buni Rag'oyib kechasi deyiladi. Kechalari qoyimlikda Allohdan iltijolar qilib, duolar qilib bu kechani o'tkazgan odamlar bo'ldi. Endi ikkinchi kecha bu Rajab oyini 27-kechalari Me'roj kechasi. Payg'ambarimiz marhamat qilgan ekanlarki, meni payg'ambar qilib yuborgan Allohning nomiga qasamki, qaysiki bir ummatim Rajab oyiga yetib bir kun bo'lsa ham ro'zadorlikda o'tsa, bir kun bo'lsa ham kechada qoyimlik bilan, hushyorlik bilan ibodatda o'tadigan bo'lsa, do'zax nomini vujudiga Alloh harom qiladi deb bashorat bergan ekan.